Nuqtadog'i bor ayolni ko'rsangiz, darhol politsiyaga qo'ng'iroq qiling. Hammaga salom. Siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Xol inson tanasining turli yerlarda paydo bo'lishi mumkin, lekin kaf qismida kamdan kam hollarda uchraydi. Agarda kaftida qora nuqtasi bor ayolni ko'rsangiz, buni xol deb o'ylamang, darhol politsiyaga murojaat qiling. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda gejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing. Nimaga dersiz? Sir emas, ko'pchilik ayollar oilasida zo'ravonliklarga duch kelishadi. Har bir oilada tortishuvlar bo'lishi mumkin, yo'qda esa janjalgacha boradi. Statistikaga ko'ra, dunyodagi har 3-chi ayolni o'z eri kaltaklaydi. Ko'pchilik ayollar buni sir tutishadi. Ayrimlar esa erini yanada ko'proq urishishdan qo'rqishadi yoki uyalishadi. Irlandiyalik bir guruh insonlar dunyo bo'ylab The Black Dot, ya'ni qora nuqta nomli loyihani yo'lga tushirdi. Bu loyihaning asosiy maqsadi oiladagi zo'ravonliklarga ko'proq e'tibor qaratishdan iborat. Bunda zo'ravonliklarga uchragan ayollar qo'llariga qora nuqta chizib suratga tushib, internetga joylashlari talab qilinadi. Bunday qilgan ayollar qiyin vaziyatda qolganliklari haqida atrofdagilarni boxabar qiladi va yordamga chaqiradi. Agarda siz ham shunday ayolni ko'rsangiz, politsiyaga murojaat qilishni unutmang. Ko'pchilik shunchaki qora nuqta chizib internetga joylay boshlagandan, bunga ko'pchilik qarshi chiqishdi ham. Bunday ayollarni qo'llab-quvvatlash uchun ham qiyin vaziyatda bo'lmagan ayollar ham shunday suratlar joylay boshlashdi. Lekin natijada kimga haqiqatdan yordam kerak ekanini bilib bo'lmay qoldi. Bunday suratlar 100 mingdan ortib ketdi. Shunchaki surat joylagan ayollar haqiqatdan ham qiynalayotgan ayollarga zarar yetkazayotganliklarini tushunishmadi ham. Hozirda kimga yordam keragu, kim fleshmobda ishtirok etayotganini bilib bo'lmay qoldi. Kompaniya asoschilarining aytishicha, bu loyihani zarardan foydali taraflari ko'proq. Bu loyiha boshlanganda bir sotkechida 6000dan ortiq zo'ravonliklarga uchrayotgan ayollar aniqlangan. Bunday kompaniyalar haqida siz qanday fikrdasiz? Bu haqda kommentariyada yozib qoldiring. Hozircha xayr. Videoga like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang. Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin.